Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi o'tadigan mavzumiz muqobil yonilg'ilar ishlab chiqarish va qishloq xo'jalik texnikalarida foydalanish istiqbollari deb ataladi. Ushbu mavzuni yoritishda quyidagi reja asosida rejadan foydalanamiz. Muqobil yonilg'ilar turlari va xalq xo'jaligidagi ahamiyati, muqobil yonilg'ilar ishlab chiqarish va ulardan foydalanish talablari asosida quyidagi o'sha asosida yoritib beramiz. Bugungi kunda jahon energiya balansida qayta tiklanmaydigan energiyalar 83% ni, qayta tiklanuvchi energiyalar 9% ni, atom energiyasi 8% ni tashkil etadi. Dunyoning neft zaxirasi olimlar taxminlariga ko'ra 35-40 yilga yetadi deb taxmin qilishgan. Endi neft zaxirasi Lotin va Shimoliy Amerika davlatlarida 21.9% ni, Saudiya Arabistoni 19.5% ni, Iron 11.4% ni, Iroq 10% ni, Rossiya 10%, Afrika 8.9% ni, Markaziy Osiyo Yevropaga 9.2% ni neft zaxirasi to'g'ri keladi. Dünyadaki neft zaxirasini bugünkü malumatlarına göre 1.726.685 milyard barrelini tashkil qiladi. Bu asosan quyidagi davlatlarga bo'yicha taqsimlanishini ko'radigan bo'lsak, eng ko'p zaxiraga ega bo'lgan davlatlar Venezuela, Saudiya Arabistoni, Kanada, Iron, Iroq, Kuvayt va Birlashgan Arab davlatlari, Rossiya davlatlariga to'g'ri keladi. Ya'ni bu davlatlarda juda yuqori zaxiraga ega bo'lgan davlatlar hisoblanadi. Endi dunyodagi gaz zaxirasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, dunyodagi gaz zaxirasi 187.3 trillion metr kubni tashkil qiladi. Bularning gaz zaxiralarining ega bo'lgan davlatlari, yana eng katta gaz zaxirasiga ega bo'lgan davlatlar tarkibiga Rossiya 47.6, Eronda 26.6, Qatarda 25.8 va Saudiya Arabistonida 6.7 ni tashkil qiladigan bo'lsak, mana quyidagi slaytimizdagi diagrammadan ko'rishimiz mumkin. Rossiya davlatidagi gaz zaxirasi 32% ni, Irondagi 18% ni va Qatarniki 17% ni va hokazo gaz zaxiralarining taqsimlanishini ko'rib chiqishi, gaz zaxirasiga ega bo'lgan davlatlarning taqsimotini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Endi o'sha hosil bo'ladigan gaz va neft zaxiralarini olimlarning keyingi 35-40 yillarga yetishini taxmin qilishlarini ko'rib chiqqanimizdan keyin biz yuqoridagi keltirilgan yonilg'ilar o'rnini bosa oladigan, ya'ni muqobil yonilg'ilardan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Muqobil yonilg'ilarga nimalar kiradi? Gaz simon yonilg'ilar, elektr manbalari, spirtlar, efirlar va moylar kiradi va to'rtinchisi vodorod kiradi. Gaz simon yonilg'ilarga metan, propan butan aralashmasi, biogazlar, bular gaz simon yonilg'ilarga kiradi. Elektr manbalarini hammamiz bilamiz. Spirtlar, efirlar va moylarga esa metanol, etanol, efirlar, biodizellar, ular o'sha spirtlar yoki efir va moylardan yonilg'ilarga kiradi. Va to'rtinchisi vodorod yonilg'isi, bu muqobil yonilg'i turlariga kirishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi biogaz qurilmasining sxemasi mana quyidagi slaytimizda ko'rsatib o'tilgan. Biogaz olish uchun eng oddiy usullaridan ko'rib chiqishimiz mumkin. Ya'ni fermalarga yaqin bo'lgan joylarda fermada hosil bo'ladigan chiqindilar, ya'ni go'nglarni alohida yiqqichlarda yig'iladi, qabul qilgich va yig'adigan joylarda yig'iladi. Yig'ilgan biz o'sha hayvon qoldiqlaridan, chiqindilaridan, go'nglardan o'sha biz nasos orqali so'rib olib, bioreaktorga jo'natiladi.
Bir reaktörde aralaştırgıçtan aralaştırgı bir reaktör içinde aralaştırgıç bulup oşa gumlarını aralaştırıp ve oşa bir reaktör tagidan kızdırılır. Kızdırış neticesinde oşa reaksiya tezleşip malum bir gazlar ajralıp çıkadı. Yani biyogaz aralaşması, biyogaz hasıl bo'lgan biyogazlar ajralıp çıkadı. Hasıl bo'lgan biyogazlarni filtr orqali kompressor so'rib olib gaz saqlagichlarga jo'natiladi ve gaz saqlagichlardan keyin iste'molchilarga yuboriladi. Bu reaktorda olingan gazlardan qoladigan qoldiq, ya'ni gumlardan, chiqindilardan biz o'g'it sifatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi shu biyogaz olish sxemasini ishlab chiqarish qurilmasini sanoat miqyosidagi sxemasi quyidagi slaydimizda ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni fermalarda hosil bo'ladigan gumlardan, hayvon chiqindilaridan o'sha yiqichga yig'iladi. Yig'ilgandan keyin nasos stansiyasi orqali biz bioreaktorga jo'natamiz. Bioreaktorga jo'natayotganda shinekli yuklagichlar bor. O'sha yuklagichlar orqali maydalanib, shineklar yordamida maydalanib, bioreaktorga kiritiladi. Bioreaktorda aralashtirgich orqali aralashtiriladi va o'sha bioreaktor tagida qizdirib beradigan, ya'ni issiq suv yordamida qizdirilib, reaksiyani tezlashtirib berish uchun o'sha qizdirgichlar o'rnatilgan bo'ladi. Bunda ham xuddi shunaqa o'sha gazlar, biogazlar alohida ajralib chiqadi. Hosil bo'lgan biogazlarni iste'molchilarga biz jo'natishimiz mumkin. Tagida qoladigan o'sha hayvon qoldiqlari, gumlaridan o'sha o'g'it sifatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi biogazning tarkibini ko'rib chiqadigan bo'lsak, biogaz tarkibida eng ko'p miqdori metan tashkil etadi, ya'ni 64% ni metan tashkil qiladi. SO2 ne esa 32% ni, qolgan 1-2% larni esa vodorod 2 atomi, vodorod 6 gidrogen, vodorod azot birikmalarini tashkil qilishini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi yonilg'i bio yonilg'idan keyingi bizni yani yonilg'i manbayi sifatida elektr manbalardan foydalanishimiz mumkin. Elektr manbayi avtotraktorlarda muqobil yonilg'i turi sifatida akkumulyator batareyalardan foydalaniladi. Akkumulyator batareyalarda ishlovchi elektr avtotraktorlar, traktor vositalari standart elektr manbalarida zaryadlanib, batareyalarda elektr energiyasini to'playdi va o'sha to'plangan energiya hisobiga avtotraktorlar harakatga keltiriladi. Elektr tokini mexanik energiyaga aylantirilib, traktor avtomobillar dvigatellarini o'sha elektrodvigatellar yordamida harakatga keltiriladi. Bugungi kunda mana respublikamizga kirib kelayotgan elektrokaralar, elektromobillar o'sha elektr manbayi yordamida harakatlanadigan transport vositalari hisoblanadi. Keyingi muqobil yonilg'imiz sifatida foydalanishimiz mumkin bo'lgani spirt yonilg'ilari hisoblanadi. Etil spirti 3 xil usulda olinadi. Ya'ni fermentativ usul deyiladi. Bu biomassani bijg'itish yoki biokimyoviy usulda olinadi. Kimyoviy usulda o'simlik xomashyosini gidrolizlash xomashyoni gidrolizlash yordamida olish mumkin va uchinchi usulimiz, ya'ni sintetik etilenni gidratatsiyalash hisobiga etil spirtini olish mumkin bo'ladi. Birinchi usul shakarli ashyoni ferment yordamida bijg'itamiz. Ikkinchi usul yuqori kletchatkali 1.5%gacha bo'lgan shakarli biomassani, yog'och aplikasi, somon, to'r va hokazolarni droj ferment yoki sulfitli ishqor va kislotalar bilan kimyoviy ishlab berilib olinadi. Uchinchi usulda katalizator ishtirokida etilenga suvni biriktirish orqali texnik sintetik spirt olish mumkin bo'ladi. Biz etilenli oltin gurgut kislotali gidratatsiyalash orqali etil spirt olish sxemasi quyidagi slaydda ko'rsatib o'tilgan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi spirt yonilg'ilarining xossalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, metanol yoki etanolli ishchi aralashma benzinli aralashma bilan yonish harorati bir xil. Bu yaxshi tarafini hozir ko'rib chiqayotgan bo'lsak, afzalligi spirt yonilg'ilari oktan soni 92-95 ga teng bo'ladi. Dvigatel siqish darajasini 14 gacha
aşırıp bir alada ve kuvvetini 20% geçe aşırıp bir şey mümkün bulada. Yani kemçilik sıfatı sitten sonra pas dizil yanılgısızlığa nispeten anca yani dizil yanılgısızlığa cüda kem miktarda koşup işletişimiz mümkün. Korozyon cüda faal tizim detallarına salbiy tasir ko'rsatadi. Yani o'sha detallarni korroziyaga uchratishi mümkün bo'ladi. Spirt qo'shilgan yonilg'ilarda. Yonish issiqligi ancha past, 19-26. Benzinda esa 35-40 kg'ga jol tashkil qiladigan bo'lsa, vodorodda 122. Shuning uchun ham 2 marta katta bak talab etiladi. Endi biodizel ishlab chiqarish texnologiyasi ko'rib chiqadigan bo'lsak, biodizel dan foydalanganimizda o'simlik moyi metanol yoki izopropil spirti bilan 60 gradus haroratda va normal bosimda peritrifikatsiya qilish usuli bilan olinadi. Taxminan 1 tonna moyga 200 kg nisbatda metanol bilan kaliy qo'shib yoki natriy gidroksidi qo'shilib biz o'sha biodizelni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi biodizelning xususiyati ularning markalanishini ko'rib chiqadigan bo'lsak, avtotraktorlarda sof holda va dizel yonilg'isiga aralashma holda qo'shiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida dizel yonilg'isining biodizel bilan aralashmasi B harfi bilan belgilanadi. B harfidan keyingi raqam biodizelning foizdagi miqdorini bildiradi. Masalan, B2 bo'ladigan bo'lsa, 2% biodizel yonilg'isi ekanligini bildiradi. 98% ise dizel yonilg'isi mavjud ekanligini bildiradi. Agar B100 yozilgan bo'lsa, demak 100% biodizel ekanligini bildiradi. Biodizelda aralashmalarni qo'llash dvigatelda qo'shimcha dvigatel konstruksiyasiga qo'shimcha o'zgartirishlar talab etilmaydi. To'g'ridan-to'g'ri uni qo'llash mumkin bo'ladi. Setan soni mineral dizel yonilg'isi 42-45 ga teng bo'ladi. Biodizellarda esa 51 setan soni 51 dan kam emasligini ko'rishimiz mumkin. Biodizel olish uchun xomashyo, ya'ni xomashyo sifatida Yevropada rapsdan, AQShda soyadan, Kanadada kanola, Indoneziya, Filippinlarda palma moyidan, Filippinda koks moyidan, Hindistonda yatrafa, Afrikada soya, Braziliyada kastro moylaridan va shuningdek hayvon va baliq yog'laridan foydalanish mumkin bo'ladi. Va oxirgi biz muqobil yonilg'i sifatida vodorod yonilg'isidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Vodorod bilan biz Mendeleyev jadvalida birinchi element, yengil gazsimon, yuqori kimyoviy faol modda hisoblanadi. Oksidlanish, ya'ni yonish jarayonida katta miqdorda issiqlik ajralib chiqaradi va oddiy suv hosil bo'ladi. Endi xossalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, vodorodning yonishi ekologik toza, hech qanday zaharli modda ajralib chiqmaydi. Kimyoviy faolligidan yer yuzida erkin holda uchramaydi, lekin suv tarkibida juda zaxirasi cheksiz hisoblanadi. Gazsimon vodorodni olish usuli katalizatorlar platina va boshqa qimmatbaho quymalar ishtirokida suvni elektrolizlash hisobiga olinadi. Oddiy gidrogen va oksigen gazlar aralashmasi sal uchqindan ham portlash hosil qilib, lahzada juda katta energiya ajralib chiqishi mumkin bo'ladi. Endi 2 atom vodorod, 1 atom kislorod yengil birikadi, biroq ajralishi juda murakkab jarayon hisoblanadi. Oksidlanish jarayonida issiqlik energiyasi ajralib chiqishi bilan kechadi. Ya'ni 2 atom vodorod bilan kislorod birikkanda suv hosil qiladi va juda katta energiya hosil chiqishini mana quyidagi formuladan ko'rishimiz mumkin. Biroq suv molekulasini ajratishga katta energiya ketadi. Ya'ni suvni biz parchalab vodorod olishimiz uchun vodorod 2 atom va kislorodni ikkini ajratib olib, undan energiya olish juda katta energiya sarflashga to'g'ri keladi. Endi vodorod yonilg'isini qo'llash uchun, dvigatellarda qo'llash uchun quyidagi sxemada ko'rsatib o'tilgan qo'llash usuli, ya'ni bunda suv baki kerak bo'ladi, elektr yoyli reaktor, qo'zg'aluvchan elektrod, gazlar aralashmasi, o'rama turbalar, suyuq uglevod sintezatori, sintin uchun bak, avtomobil yonish kamerasi oldiga mana shu yetkazib berish sxemasi
şu rasmda ko'rsatib o'tilgan. Bugungi mavzumuz quyidagi o'sha nimalardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.